agarda shu jamoalar yarim finalda ro'baro kelganda aniq bitta favoritni aytgan bo'lardim navbahor sifatida, lekin final bo'lganligi uchun bu yerda 50-50 yarim finallar kabi biroz yopiqroq o'tadi, ehtiyotkorlik bilan o'tadi va g'olib nomi ekstra taym yoki penaltilar seriyasida aniqlanadi. 50-50 final baribir. Penaltilar seriyasida farq bor, baribir Navbahor mehmondagi uchrashuvda g'alaba qozondi. Mental jihatdan baribir Navbahorda ruhiyat kuchliroq ekanligini ko'rdik. Agar penaltilar seriyasida hal bo'ladigan bo'lsa, o'sha darvozabonlar mahoratini ham inobatga oladigan bo'lsak, Navbahorda biroz ustunlik bo'ladi. Uchrashuvning asosiy vaqti 1-1 hisobida o'tadi deb o'ylayman. Ikki jamoa muxlislari o'zi chempion jamoalar, haqiqatan ham muxlislar nuqtai nazaridan bu Navbahor endi bir necha mavsumlardan beri Superligani eng ko'p muxlislar tashrif buyuradigan jamoasi va bu mavsumda Andijon qanaqa muhit yaratib berganini ko'rdik va qizig'i bu bahsda men o'ylaymanki farg'onalik muxlislar ham anchagina tashrif buyurishadi o'yinga.